Ye, qizchang keldi. Toza jonimga tegdi, shu qizlar ham orqamdan yuraverib. O'qillama, oldiga bor, senga qaraganiga rahmat de. Bor, bor, bor. Yana nima kelding? Men sharmanda qilib tur. Mendan boshqa odam yo'qmidi bozorlik qilishga? Sizni ko'rgim keldi, man sizni yaxshi ko'raman. Nima uchun yaxshi ko'rishingni juda yaxshi bilaman. Man har doim bozorliklarni tekinga olib chiqarib berishim uchun yaxshi ko'rasan. Yo'q, unga emas, man sizni rostdan yaxshi ko'raman. Bo'pti, jo'ray. O'tkir aka, rahmat. Necha pul bo'ldi? Ya, sendan pul olamanman, bermay qo'yur. Voy, unaqa demang, siz ham mehnat qilyapsiz-ku, aytavering. Mayli. Shu yil qatori 500 dollar berib qo'y, hay. Ha, tushunarli. Mayli, charchama, yaxshi bor, maylimi? Kelib tur.